O, kiyimlarim qani? Hidingiz chiqqani uchun hammasini yoqib yubordim. Nima? Jinnimisan? Jahlingiz chiqmasin, dadasi. Taksi ko'zmanda. Eringiz ko'rinmaydi, kelin. Bilmadim, oyijon. Ozgina non olib berib yuboringlar. Voy bolam, ichkariga kir. Ha? Yo, sizlar bemalol, mana shu yaxshi. Toza havoda. Dadasi. Otam bo'lmay o'lgum. Voy, kechasi nima qilyapsan bu yerda? Ha, oyi, o'ylab qarasam sizni sog'inibman. Bugun birga yotaman. Voy, mani yonimda nima bor? 20 yil birga yotganing yetadi. Xotining homilador, bunaqa payt yolg'iz qo'yib bo'lmaydi, yoniga chiqib yot. Bo'pti, o'rtoq, man ham qoldim, san ham uyga bor. To'xta, yana ozgina gaplashib o'tiraylik. Endi man gaplashasan, shuncha gaplashing-ku, xotining ham uyda kutib o'tirgandir. Ha. Ketmasangiz bo'lmaydi, dadasi. Voy, qayerga ketaman? Oyimga nima deyman? Bilmadim. Komandirovkam, armiyam, nimadir deng. Mayli, oyi. Yaxshi qolinglar. Bo'pti, o'g'lim, komandirovkadan tezroq qayt.